Joriy yilning 19-iyul kuni soat taxminan 11:30larda Toshkent viloyati Bo'stoliq tuman hududidan o'tgan Tor R12 avtomobil yo'lining 68-kilometrida Chorbog' yo'nalishidan Toshkent shahar yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotgan BMW X5 rusumli transport vositasi o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasi bilan to'qnashuv sodir etadi. To'qnashuv natijasida X5 BMW rusumli transport vositasining haydovchisi rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi dala maydoniga kirib ag'darilib ketadi. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida BMW X5 rusumli transport vositasi haydovchisi 1987 yilda tug'ilgan haydovchi voqea joyida vafot etgan. Janazada ketyapmiz mana. Mana oldindagi mashinada olib ketyapti Murodni. Oldinda ham uni ko'rinmaydi yo'q o'tdi. Mana olib ketyapmiz qabristonga. Rostmas, olingiz. Sizlarni xush kelganlardan, O'zbekiston sportni rivojlanishiga sizlarni xush kelganlardan. Qancha turnirlarni o'tkazdi, ayet. Endi Alloh hammamizga vaqt berganda yer yuzida. Fotokompleks Avtouragan 70 km/h. Fotofiksatsiya в спину. Qo'noqchi, молодец bo'ldi. Duo qilinglar. Yalang'ochdagi masjidga azob boriladi, o'sha yerda qabr ham bor ekan. Dodasi buvlari qo'yilgan joyda qo'yilgan. Yalang'ochda qanaqadir qabr bor ekan, qabriston o'sha yerda. Ketamiz endi, men ham bilmayman paka. Orqadan turib ketamiz. Hammamiz Allohnikimiz, Allohdan kelib Allohga qaytamiz. Faqat kimdir juda yosh ketadi, kimdir uzoq umr ko'radi.
kimdir şey umuru korma ötüp yetedi. Şu üçün azizlerim, aziz vatandaşlar, yurttaşlar, mehr-oqibatli bo'linglar. Odam hayotli paytida bir-birlaringa mehr-oqibatli bo'linglar. Ota-onalarni, aka-ukalarni, amma-xolalarni e'zozlanglar. Mana shunaqa ajoyib kun bugun Arafa kunida Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Barcha bilib bilmay qilgan gunohlari bo'lsa, o'zi kechirsin Alloh. Cennetlerden joylar ato etsin. Hiç kim bilmezdi. Keçe yine yorgen hamma bilen gaplashdi. Bugün ertalab saat 10'dan 50'de o'tganda online dedi, telegram dedi. Şimdi qaraylik hayot qanaqa. Qanaqadir daqiqalar olib ketib qoladi odamlar. Qanaqadir daqiqalar. Shuning uchun aziz yurtdoshlar, akalar, ukalar, mehr-oqibatli bo'laylik. Millatimiz uchun mana shu murodda harakat qilaylik. Bayrog'ini baland ko'tarishga. Kimdir sportda bo'lmasa, boshqa yo'nalishda bo'lsa ham ana shu yurtga foydamiz tegadigan inson bo'laylik. Qaraylar, qancha odam kelyapti. Qancha mashinalar boryapti mana. Hamma davariklar yoqilgan. Ya Alloh. O'zingdan o'ziga muhtoj qilmagan. Murodjonni savol javoblarini Allohim o'zing oson qilgin. Duo qilib turaylik azizlarim. Duo, faqat duoning kuchi bilan hozir savol javoblarni yengillashtirishimiz mumkin bo'lsa ham. Shuncha odam yaxshi so'z bilan eslasa, shuncha odam hozir duo qilsa, ruhlari shod bo'lib ketadi. Baribir ham O'zbekiston tarixida qoladigan sportchilardan biri edi. Shuning uchun duo qilinglar, faqat duo. Endi men shu qabristongacha o'zmayman, u yoqiga bilmayman, u yoqiga va'da bera olmayman sizlarga. Chunki arvonni ko'tarish bor hali. Hamma o'z bilan o'z bo'lganda qabriston ichida endi primoy efir qilsam chiroyli bo'lmaydi, uyat bo'ladi bu. Noto'g'ri narsa bo'ladi. Qabristongacha mana kuzatamiz sizlar bilan birga. Mashinada o'g'ilchalari bor. Mashinada, oldingi mashinada akasi sportsmen bolalar bor mashinada. Мы потеряли одного из лучших бойцов, одного из лучших спортсменов нашей страны, Мурада Хантураева, азиатский медведь. Мурад акез билан машинада Джасур бўлган, Джасур ҳозир больницада. Джасур больницада комада экан, лекин тирик, иншааллоҳ соғайиб кетсин. Bek Umarov qanday keladi? Qiziq savol beryapsiz. O'zi bir og'ir ahvolda bo'lsa.
mana shu mashinada ketyapti Murodjon. Mashinada yaqinlari, otasi, onasi, o'g'ilchalari bor. Jasur o'sha shogirdi. Jasur endi unga endi duo qilinglar, sog'ayib ketsin, Alloh shifo bersin. Yaxshi bo'lib ketsin u ham. Shu eng yaxshi ko'rgan shogirdlaridan biri edi. Eng aka bilan buyuruvchilar degandi. Ey Alloh. O'zing hamma narsaga qodirsan, Alloh. Yosh botguncha shom gecha chiqarilish kerak endi. Juda ko'pchilik kelgan. Aziz yurtdoshlar, aka ukalar, rulda yuradiganlar, iltimos sizlardan. Ko'chada bir janaza bo'yotganda hech bo'lmasa ozgina sabrli bo'linglar. Mashinalaringizni tiqib ko'rmanglar, iltimos sizlardan. Buni ham aytdim shu narsani. Hurmat, izzat degan narsa yo'q yo'lda. Yo'lda bo'lmagan narsa, qaranglar, janaza payti ham yo'q desa-da, hurmat, izzat, sabr degan narsa. Hammamizni bir kun olib ketadi o'sha mashinada. Endi mashinalar nomerlar tushib qolyapti, xafa bo'l, men sizlar endi. Ketib qoldi. Endi bota. Bilaman qotyapti. Endi nima qilay? Biz chetga chiqyapmiz, shahardan chetroqda internet yaxshi ishlamasa. Bu menga bog'liq bo'lsa ekan, internetni zo'rligi. Mana. Ha, keldik ana qabriston mana. Mana u lokomotivga yaqin ekanda. Anhor lokomotivga yaqinroq joyda ekan. Turon joyiga qo'ysan da mashinani. Bizga prямой efirda uchiraman, xafa bo'lmang sizlar. Mana hamma yugurib kelyapti qabristonga. Mana shuni qo'y. Qayerda o'tirgan bo'lsang, borasan.
Ayırmaz. Belim nasıl ağrıyordu? Ayrı razı olası da uçuraman yetirdi. Ana, kızıl matada ana, ap çıkarttı. Az kotarı ap kırıp geçişerdi. Ana şunu da getti. Maşın öyle dedi, kop. Razı maç tekrarladı. Maçtı, razı şam okuladı, şamdan kim? O yüzden gereği bilmedim.